Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari, Chorva House kanalini ashaddiy muxlislari. Bizga qo'yib borayotgan videolarimizga birma-ketin laykini ayami bosib kelayotgan hoji onayu, hoji ota, akayu, uka, singillarimiz, opalarimiz uchun yana bir marta assalomu alaykum deb qolamiz. Dam olish kuningiz maroqli bo'lsin. Arzon chaykani fermasiga keldik. Manzilimiz qisqa, lo'nda gapiramiz. Toshkent viloyat Qibray tumani 3 qahramon blok bo'lsin, arintir. Mamlakalaridan kelgan. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin. Kelganimda og'il xolamni to'ldirib tursin. Xotinim menga qishaymasin degan akalarimizga mana shu sigara tavsiya qilamiz. Tuqqani tuqmagan. Yenge tuqqana. Mana. O'tdi, nima bo'yapti, bilmadim u. Mana. Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum. Odil, assalomu alaykum. Hormanglar hammaga. Ko'rsin uchun chayda keldi. Ha? Bo'ldi, men. Tog'a. Bo'lar, qo'ybaring. Ana 33 bo'ldi, mana. Mana. Bizani so'rda tars bitadi, aka. O'ylab xayol surib o'tirdim. Duo qo'ylaringizga nima deysiz? Assalomu alaykum olinglar. Hammalarga salom. Ertaga to'liq video bo'ladi, aka, ertaga to'liq video. Xudo xolasa. Dahshatlar ko'p. Va'da qilinganlari mana keldi. Erkak bo'lasiz. Bir og'iz so'raganlarga barakani olsin. Alloh rozi bo'lsin. Aka, ko'ningizdagidek bo'ldimi? Yuragingiz jiz etdimi? Bo'ldi mana. Borib qo'y, siz orqangizda qancha gap so'z yuribdi. Boshqacha bo'lar ekansizlar, mana. Mana. Sizlarni hammaga yetadi. Martga mart, kengga keng dunyo. Ha. Ha. Mana hozir qara. Mana. Mana bola, mana bola. Yaqinlashdik. O'rtoqlar, 2 svetofor. Dan 50 metr o'tasizlar. Obaga hozir sigir olasizmi? Ha, o'shanaqa bo'ladi. Mana bunday odam bo'lamiz, ha. Menga farqi yo'q. Hozir. Mana. Mana o'rtoqlar. Mana. Bo'ldi. Zakarat berib keldim, azroq. Bolani qara. Mana olib qo'y, molni ham olib chiqib yuboribdi, mana. Ya, bunday. Gapir. Mana hurmatli obunachilar. Yeng kelgan bolalarga ko'rsatib qo'ying. Ertaga to'liq videosi. Odilaga ana aparat-aparatlar ham qolib ketdi endi. Birinchi 4 ta odam qolgan odamni mashina buqacha mandan bonus. Ko'rsatamiz ham. Ko'rsatamiz ertaga. Ertaga? Ha, kim birinchi 4 ta sigir olsa men shuncha yetgan jeton bitta mashina buqacha mandan qaytarib bonus. Mana. Hali bo'lsa, hali. Zo'r. Endi ertaga gaplar ham, bonuslar ham videolar. Arzonchi, arzonchi edi. Ey! Arzonchi. Arzonchi qimmatchi bo'lib qolganlarga endi bir e'lon beringlar, nech pullardan boshlanadi sizlar narxi? Tog'a? 17 milliondan boshlanadi. Ha, okay, zo'r, zo'r pul. Manda ham boshqa. Mana. Mana. Push, push, push. Okay, okay. Mana kallani ko'rib qo'yaman. Mana o'rtoqlar. Yonuvar. Birinchi qorin. Birinchi qoringa? Ha. Sekin bo'l. Qo'ma qilmasdan, qo'l qilmasdan. Tok, ha, mana. Ya, tok. Mana hozir shunday, men shunday qildim. Mana o'rtoqlar. Tog'a bu tuqqami yo anaqa bo'g'ozmi? Bo'g'oz, bo'g'oz. Yetib bo'g'oz. O'zim tug'dirib olaman. Bokada turaman, yo Parkentda turaman, Qibrayda turaman, Zangiotada turaman degan akalarimiz. Yangi o'liklar, uninglardan turinglar. Mana zo'ri keldi. Yuring, yangi ham ona ko'rsatdi. Salega. Sizlar jiyaningizga gap yo'di. Sekin sirg'anadi, sekin. Mana shoh. Mana shoh. Mana shoh. Mana shoh. Og'iz kamar, bakini qara. Qara. Mana o'rtoqlar. Yaqob. Sizlar yaqob. Mo'jizalar qani, keldim mo'jizalaringizdan gapiring. Mana mo'jiza. Mana shu yoqdi. Sekin bo'l. Sekin bo'l.
Bolasi nima ekan buni, o'g'lanjon? Bol, joyida ko'rsamiz, olib chiqma. Ket. Buni ko'rsatdi-ga? Ha, ko'rsatdi. Ketdi mana. Buni ham ko'rsatdi. Ko'rsatdi. Ha, mana. Xolos ko'rsatib o'ting, ertaga hammasini narxini olsin aytaman. Aha. Ospiskiga kelsa bo'ldi sizga. Ha. 17 milliondan boshlanadi, oke 30 milliongacha bo'ldi. O'ldiraman degan so'zini hozir. Mana. Bu nima deydi? Tug'aman deydi o'g'il. Voy mashallah. O'g'il tug'adi. Shuni eslab qolinglar, quloqingizni bitgan aytor. Qani qani qani. Yoqib qoldi bizga. 0332 o'g'il tug'adi. Shuni isbotini ertaga ko'rsatamiz. Xudo xolisi. Qani? To'q qo'yganda? Ha. To'q qo'ygani yoni bilan qaraydiganlar. Bo'lmadi. Hurmatli obunachilar, oldi sigir, orqasi buqacha. Bak chiqaraman, bak. Birinchi qorimi deyman? Bir tug'adi. Nima deysiz? Zam 25 ta sigirga olib kela qolsiz. 25 ta sigirdan abzorni chiqarib beramiz. Hurmatli har doim odam. Hozir zaqtadan o'tkazilgan. 24 soat suvda bo'ldi. Jiqqi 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 jiqqi. Oke jonim. Xo'sh, qaranglar. 99likmini 106444 raqam mana shu Orifjon akamiz. Nomerlari agar mabodo uchib bersa ona sutga halol oka lakasini tashlaymiz. Bu lakasini tushuntirib qo'ying adresi ham oka hammaga. Sho'ravol bozorining orqasida bu yon tushuntirib qo'ying uch qahramon blok postda postdan o'tganingizda svetofor sanaysizlar. Birinchi, ikkinchi svetofor dan 50 metr o'tsiz tepangizda o'zi radar keladi o'ng qo'lda. Shu radardan o'ngga burilib kelasiz ko'chaning oxirida o'zi arzon chekan plakati bor. Darvozada naklik yopishtirilgan. Hurmatli akalarim, videoni qisqartiramiz. Akalarim chiqib qolishdi, suvda qilishimiz kerak. Yoqmayotgan bolalar bor. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Ming bor videoni uzib to'xtatganimizga uzr so'raymiz. Sog' salomat bo'ling. Ertaga videoni bo'lmasin. Nechida olamiz? Ertaga shu peshindan keyin chiqadi. Peshindan keyin? Bo'ldi mana. Salomat bo'linglar. Yo'lga chiqib kelinglar. Kevursa. To'rtta suzim yana yo'lda. Abeti kelib qolganlarga abet siylaymiz. Ha, ertaga osh qilaman deb. Sodiq. Yo'qmi? Bo'l, davay. Tilim qursin. Otni qaqqa boyladi degan tilimdir. Gap-gap. Gart-gamiga bo'lib, film tugamasa, hozir men bitta sigir. Toshkent oshida. Bo'l. Otni Toshkentcha oshlamayman deyaptilar. Hurmatli obunachilar mana, bitta sizlarga ko'rsatdim. Gap sigirga bururmi yoki osh qora qo'chqor go'shiga qilaman deng, aka? Yetsizimda. Begon. Okalarimni olib qo'ying. Kelishga mana hamma. Qashqadaryo o'zimizdan Begon bor, hamma shu yerda. Mana qaranglar. E, bolalar qochib turib birachki. Bolalar qani. Qachoq. Qachoqlarni olib kelaman. Okay, qachoqlarni. Ayash yo'q bu yoqda. Ayash. Bearmo. Ket. Vagonlar. Sog' salomat bo'linglar. Thank you, Vasina. Film tugadi.